Shunaqa yana hadis sharif bor. Ba'zi qilayotgan odamlar bo'lsa, bilib olsin. Payg'ambar Rasululloh aytganlarki, har bir farz ibodatdan keyin ki eng bir chiroyli ibodat. Bu nima desa, odamlarni qalbiga shodlik solish, ho tabassum bilanmi, ho moddiyat bilanmi, xabar bilanmi, insonni qalblarini shodlantirish bir umr qilgan ibodatdan afzaldir degan Hazrat Rasululloh. Insonni Alloh taolo shu insonni dilini o'z bilan qo'ygan. Kaabani Hazrat Ibrohim alayhissalom qurgan. Amin. Alloh taolo bu Amin. marhum mutawaffot Dilshod hojini Amin. mana bu nimada, Facebooklarga qo'ygan ekansizlar, ko'rdim. O'shunday yig'lab, Allohga o'sha yerda munojot qilib, o'tganlarga Xudoni rahmatini tilab, o'z e'tiqodi bo'yicha, o'z ixlosi bo'yicha yaratgan Mavlosiga borib, arzi dodini qilib, kelib mana Allohning rahmatiga, jannatiga ko'chib o'tibdi, armoni yo'q ekan. Bu dunyoga kelish ketish hammamizda bor narsa. Alloh taolo bu og'amiz rahmat, abadiy manzillari jannat qilsin. Mana kecha, bugun o'qildimi janoza? Kimiki o'qisa bir yo'l janoza, gunohidan bo'lur albatta toza. Bu kelib, mana hozir ko'ryapmiz, mana Farg'onadan keldik, mana bu joydami, bu Shahrixon, butun dunyo keladi bu yerga. Man hayratda qoldim kelayotgan odamlarni, shunaqa fotiha ko'p odam kelyapti. Nima uchun? Xizmatini o'tkazib qo'yganligi uchun, rozi qilib qo'ygani uchun odamlar muhabbat bilan. Har kim yashasa, hayot 10 yil yashaydimi, 40 yil yashaydimi, 1000 yil yashaydimi, bir kunchalikka tatimaydi jon chiqayotgan vaqtida. Mana shunday xizmat qilib o'taylikki, hamma orqamizdan yig'lab, otangga rahmat deb qolsin. Xudo sizlar